Assalomu alaykum, assalomu alaykum kvartet jamoasi kanali obunachilari hamda kanalimizga obuna bo'lmasdan tomosha qilib turgan do'stlar. Assalomu alaykum. To'xtab turing, boshlaydimi? Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan barcha-barchaga. Mana bugun biz yana sizlar bilan uyga tashrif loyihasi bo'yicha diydor ko'rishib turibmiz. Albatta do'stlar, albatta buni sababchisi Rossiyada hozirgi paytda ishlayotgan Shuhrat akamiz adashim ekan. Aynan shundayga biz jo'natgan sababi bugun onajonlari inoyatxon ayamizning tavallud ayyomi ekan. Shu munosabati bilan bugun Andijon viloyati Marhamat tumani Ravot mahallasiga tashrif buyurdik do'stlar. Ravotlar yengil o'tirasizlar shu videolarni. Uyga tashrif loyihasi uchun pastda chiqib turgan nomerlarga telefon qila olasizlar. Fikr va mulohazalarni kommentariyaga yozib qo'yishdan chiqmasin. Albatta bizi faol obunachilarimiz bor. Har doim men birinchi bo'ldim kommentariyaga yozishadi. Va albatta juda ko'p insonlar kuzatishadi. Jamiki bizni kuzatayotganlarga kommentariya yozib, layklarni bosayotgan insonlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Doim sog' bo'linglar. Men Ahliddin Abdulaziz kamera tirjayapti, nimagadir tushunmadim. Xullas uyga tashrif loyihasi navbatdagi soni biz ketdik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Minnatdor tavallud bilan tabriklaymiz. Tani joni sog' bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Bunaqa yoshlarda ko'pini ko'ring, mana shuni ko'payishib har doim yuringlar. Shu Rossiyada farzandingiz bor ekan, Shuhrat akamiz aynan shu inson bizni jo'natdi. Endi biz aynan sog'lig'iga ko'ra bu yerda bo'lib qoldik. Onajonimiz tug'ilgan kunlarda bo'la olmadik, bizni nomimizdan borib qo'yiladi dedi. Mana shu farzandingiz nomidan shu gullarimizni qabul qilib qo'yasiz. Bitta chiroyli albatta bu hali hammasi emas, endi mana shunday bayramlarimiz, o'tirishlarimiz, tug'ilgan kunlarimiz shirinlikasi bo'lmaydi. Mana shirinlikni ham shu farzandingiz nomidan qabul qilib qo'yasiz. Ana tabriklayman. Ilohim sog' bo'ling, bunaqa yoshlarda ko'pini ko'ring. Endi xudo xolasa mana shu esdalik syomkalar qilyapmiz. O'g'lingiz, nafaqat o'g'lingiz, chet elda yurgan musofir yurtdoshlarimiz ham tomosha qilyapti. Shularga bir ikki og'iz gaplaringiz, duolaringiz bo'lsa, bemalol yo'llab qo'yishingiz mumkin. Siz gapiroring. Mana shu Rossiyada yurgan hamma, barcha Rossiyada yurgan, mana shu O'zbekistondan borib ishlab yurgan bolalarni hammasini tani joni sog' bo'lsin, o'zlari sog' salomat yurishsin, bu yerda oilalari ham tinch bo'lsin. Shularni xotirida meni farzandimman. Ekan o'g'lim mana shu yerda hozir, ekursi ham yo'q. Mayli tinch bo'lsin. Yuragini bir yog'i bo'shagandek bo'ladi baribir. Hammasi bo'lsa ham ularni o'rni boshqa. 10 ta bo'lsa o'rni boshqa degandek. Hammasini o'rni o'zi yarasha bor endi. Alloh sog' salomat bo'lsin. Shuhrat begim ham, Jo'ra begim ham tani joni sog' bo'lsin. Bolalariga bosh olsin. Qo'shganlari bilan qo'sha qarisin, o'zlaridan ko'payib sog' salomat yurishsin. Shu O'zbekistondan borgan barcha yigit qizlar, ana yerda yurganlar hammasi onalarini shunday qilib tarbiyalatib, nasib qilsinlar. Rahmat katta katta. Ilohim sizga sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ajoyib gaplar. Endi tog'ajon sizlar ham bir farzandlaringizga qolaversa, bugun xolamiz tavallud ayyomi ekan, shu munosabat bilan ikki og'iz esdalik bo'lib qolamiz. Avvalambor kelganlaringiz uchun rahmat. Rahmat. To'g'rimiz rahmat tashkil qildi. Ularga ham rahmat. Umrlariga, rizqlariga baraka bersin. Ishlariga omad, rivoj bersin. Iloh. Shu O'zbekistondan bo'lgan barcha kadarlar. Hammasini sog'-salomat, yana shu nimaki yaxshi niyat qilgan bo'lsa niyatlarga yetib, shu oilalariga, bolalarining baxtiga sog'-salomat kelsin. Kelganlaringiz uchun rahmat. Sizning omonligingizda xotirjamlikda sog' salomat yurishingiz nasib etsin. Allohu akbar. Rahmat, rahmat bilan sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Endi kim qizlar, kelinlar
Ya. Biz kız. Kızdan başlayalım birinci. Onajonimiz uchun ikki og'iz tilaklar bo'lsa, opajon eslab yo'q qoladi. Kepsilar. Bugun onamizga tug'ilgan kuni. Rahmat ukamizga ham shunchalik hurmat qilib jo'natgan uchun kattakon rahmat. Sog' bo'lsin. Undan ham ko'p bo'lsin pullari. Iloyim tanijoni sog' bo'lsin, ukamni ham, akamni ham sog' salomat yursin. Onamız bizi baxtimizga sog' bo'lsin, yonida otamız sog' bo'lsin. İloyim bunaqa tug'ilgan kunlarda ko'pini ko'rsin. Rahmat. Rahmat. Bitta chiroyli qarsak. Rahmat. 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 Shunchalik meni o'g'illarim shunchalik qutini rahmat. Albatta xursandchilik ko'zlarchan sog' bo'linglar iloyim. Mana shunday xursandchilik ko'zlarchan bardavom bo'lsin. Ko'zdan yoshni faqat xursandchilik ko'rsin. Yo'q bola, mayli. Mayli qiling. Yaxshi, Alloh xohlasa. Marhaba kelsa ham gapir. Qani, opa sizdan eshitaylik masalan bir ikki og'iz. Rahmat kelganlaringga, shunchalik qilib hurmat qilib. Ukamga ham rahmat, dadamizga ham rahmat. Bizga shunday o'g'illarni tug'ib bergan onaxonimizga rahmat. Sog' bo'lsin. Bunaqa kunlarni ko'pini ko'rsin. Hojona hojota qilaylik. Xudo xolasa ko'plashib kelasizlar, xudo xolasa ko'plashib olamiz videolariga. Xudo xolasa rahmat. Rahmat opajon, tilaklar uchun sog' bo'linglar. Qani endi nevaralari? Tilaklar bo'lsa tilaklar, she'rlar bo'lsa she'rlar. Men bu jonim uzoqman. Sog'lik salomatlik tilayman. Iloyim baxtimizga hamisha sog' omon bo'lsin. Bobojonim bilan birga haj safarlarga borib, kaban tavof qilish nasib qilsin bizni baxtimizga. Iloyim, rahmat aytganingiz uchun iloyim sog' bo'ling. Rasmini ham ko'rsa rahmat. Rasmini ko'rsa. Ana estalik uchlarni rahmat chiqarib mana deysiz. Qani? Keling kimga navbat mana qani? Qani? Ha, gapirmaymizmi? Ko'ringlar. Qani? Ko'ringlar. Ya shukrlar gapir. Qani shukrlar? Alhamdulillah. Bo'l. Jon to'g'ingiz bilan izlay kiring. Bo'y kelas hajaga boring. Shuna to'g'ing kelay ko'pingiz. Rahmat. Rahmat. Voh, maladiz. Rahmat. Rahmat. Ne deyin onu ne geyirdi siz ben de oğlum var. Hani bu mu yani? Bir şey var mı? Makyajda ne şey var mı? Zor edin. Hani bitti işte ağzı oldu. Hani? Kermesler mi? Makyajda bu mu ne deyin? Tabi yapmaz mısın? Bocan tabi. Bocan tabi kileyim. Aynen. Tabi kileyim. Bizlerle kireyim. Hacilerle baş. Nasıl bir anaylarsa. Vah! Maladiz, maladiz. Rahmat. Sizlarga rahmat kelganlaringizga. Rahmat. Yakanlar tanjoni sog' bo'lsin. Sog' salomat bag'rimizga kirib kelsin. Shu ota-onam ham umr uzoq bo'lsin. Iloyim hajlarga borishda Alloh nasib ko'rsalasin. Tug'ilgan kuningiz bilan. Rahmat opajon, tilaklaringizga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zi farzandlardan nechta endi? Geçti. Yani hamması gibi cahili gözlerine göz ayak böyle bir hukuk. Hani yarımı keker yok diye verir artık. İlham hamasını da diyor. O da falan sen ola çevara buradan ödeyecek. Ha, ondan hem kopa etsin o da var. Ondan hem kopa etsin. Kendiniz geliyor. Kendim giyağınızda bu otuzda bu oluydu. Bu oluydu o da var. Şimdi şu karim. Şu Cemil'in fabrikalarızın oradan. Onacan yine bir tabiri çırak koşuğunuz var. Safardagi farzandlaringizdan, shu yerdagi farzandlaringizdan hammasining nomidan mana shu qo'shiqni tabrik sifatida qabul qilasiz, marhamat. Yo'qo sizni borligingiz o'tdim, yo'llarimda zorligingiz o'tdim, umidlarim kesilgan Amanatım, amanatım, ben matem amanatım.
Jamiki ota-onalarimiz sog'-salomat bo'lsin. Menimcha tilaklar deb yo'qolmadi. Endi esda klassda yurishib ketdi. Qanday? Guli bor hozir. Endi siz navbati. Nevara ismingiz nima edi? Mohira. Mohira xonimga qani bojonsi tabriklab beradi bitta. Nima? Endi to'yga kelsa, xalqlarga bor nasib qilsin. Voy alati. Sizlar ham shukr qilsizlar, oyijon tug'ilgan kuningiz bilan. Sizlarga kiring, baxtimizga sog'lik. Rahmat. Rahmat opajon, tilaklar. Sog' Xo'p, endi esdalik uchun aslida tushib bizga, endi navbat fotosessiyaga. Onajon yana chin bir bor uchun qalbimizdan tabriklaymiz. Sanjonov mana shunday oilangizga hech qachon ko'z tegmasin. Mana shunday xursandchilik bar davom bo'lsin. Xudo xolasa shu farzandlaringizda o'zlari kelib, keyingi yillar birga shu turg'ingizni nishonlash nasib qilsin. Qolaversa farzandlaringiz o'zi shu hojilarga, Ka'batulloga borib, tog'am bilan sizga ikkinchi hojota, hojona qilib kelishar, ilo nasib qilsin deb qolamiz. Endi biz yerda chiroq duo qilsak, onajon biz qaytamiz. Qani tog'a? Duo qiling, sizga qiling. İlahi, avvalambor kelganlaringiz uchun rahmat. Ishlaringizga omad rivoj bersin. Bolachaqalaringizning orzu havasini ko'ringlar. Qizlarga o'xshab shu kelinlik, kuyovlik, nevaralik, chevaralik bo'lib uzoq umr ko'rib yurgan ishlaringizga omad rivoj bersin. Allohu akbar. Rahmat, salomat bo'ling. Yaxshi kunlar tug'ilgan kunlar. Xo'p, do'stlar, mana ko'rdilaringiz, menimcha ajoyib chiroyli bo'ldi. Haqiqatan ham qolmas 10 foizlikdan to'g'risi mazza qildik. Benim çakımdan koşuyordum, mazak aldın, zor yedi. Haa, mazak alıp koşuyordum, faizli buldu. Elbette kemçeliyle bugün bize huzur soruyoruz, yokken bize kursamız. Elbette dostlar, bu sefaki taşrifimiz, Aytvat yanımızda Anjan Vulat'ta, Marhamat Tumanı, Robot Mahallası'ya bu olduğu taşrifi yok. Çünkü dostlar, pasta çıktırken numaraya benim olan olacak kuruluşlar mümkün. Fikir olmalı hazırladı, komentlere kaldırıp bu işinizden çıkmasın, like'lerden, ayamazsan ben gülatıp yiyin git. Bu sorasılar, sağ olayla, salamat bile, silahımdan halimide kuvveti, cevabası kanalı.